Lan burada morfologiya eng birinchi narsa o'sha 4% ishon morfologiya ham, ya'ni 100 ta spermatozoidda 4 ta zorini topish kerak. Men boshqacha grubiy yo'l bo'lsa, o'sha strong kriteriya bo'yicha 4 ta zor spermatozoid topish kerak. Ya'ni deganlari o'sha zarra trafaretga to'g'ri keladigan, uylishib qilganimizda ichidagi ham organellalari ko'rinadigan, o'shundagina buni 4 ta o'sha yaxshi bor ekan bu odamda tabiiy homila bo'la olmaydi yoki vajadan ishi stimulyatsiyasi qilsa bo'ladi deb aytiladi. Agar bundan past bo'ladigan bo'lsa, uni vajadan ishi stimulyatsiyasi ham qildira olmaysiz, tabiiy homila ham kutib bo'lmaydi. Uje faqat kruyologda bu bemorga VRT qilish kerakligini aytib bera olamiz. Martes deymiz, immunoglobulin G yoki immunoglobulin E deyiladi. Martes deganda nimani tushunishimiz kerak? Haligi spermatozoidlarni organizmimizni o'zi tanimasdan uni begona nima deb o'ylab borib o'sha makrofaglar uni borib urib ishdan chiqarish yoki ularni qilishlarni tushunishimiz mumkin bo'ladi. Eng asosiysi o'sha rekatsiyadagi xarakter yoki bo'lmasa to'g'ridan to'g'ri atsentga o'sha perlekslarni nimani reaksiyani topish nimani aktivniy forma kislorod deb aytamiz, nativni o'sha eakulyatda qarab bu narsani topishimiz mumkin bo'ladi. Keyin o'sha nimani oksidantli stressni o'sha atsentkasi uchun yana keyingisi farmazinni qarashimiz mumkin bo'ladi. O'sha spermatozoidlarda bu produkt oksidini qiladi. Farmazan qatta aktivniy forma kislorod bo'ladigan bo'lsa bu ko'p bo'ladi va shuningdek bo'layotgan oksidantli stressni ko'p kamligi to'g'risida to'g'ridan to'g'ri bizga nima ma'lumot beradi. И nimani shu nimada spermatozoidlarni eakulyatorda ikkiga bo'lamiz. O'zi spermatozoid va plazmali chast deb aytiladi. Ikkitasi ko'pincha bilamizki, plazmali chast bu qo'shimcha bezadan keladi. Agarda spermatozoid predatkadan kelgan bo'lsa, masalan, kupierovoy prostatitli jileza, semizdan kelgan o'sha nimachi sekretlarda muammo bo'ladigan shamollashmi, bir qanaqa muammolar bo'ladigan bo'lsa, bular ham o'sha nimada spermatozoidlarni toksichiskiy xuddi sredaga tushib qolgandek ahvolga keltirib, uni spasomusini bilan nimani bizadi? Har bitta spermatozoidni boshida o'sha akrosomasida maxsus o'sha chustvitelni donorlari borki, u o'sha o'zini harakat davomida shaykaga kelganda shaykani bilan kontakt qiladi, demak shaykaga kelganda o'sha diktab deydi, deb o'zini tez harakatchilik qilib shaykadan o'tib olishga harakat qiladi. Keyin zona polipsidiga borganda misol uchun o'sha polipsida 1 2 3 deb o'tib va tuxumni o'sha sitoplazmasiga kelganda o'sha hematoksi nimasi akrosoma uni sezadi va yengi funksiyasini zapuskatsiya qiladi. Shuni hisobiga oxirida yetaklayotgani ochib ichiga o'sha o'zini DNK nima xromatin upakovkasini nima tashlab yuboradi, o'zi tashqarida qoladi. Shu funksiyasini agarda дополнительный agar железаlarni muammosi bo'ladigan bo'lsa, adaksidan stress bo'ladigan bo'lsa, o'zgaradi deb spontanniy bo'ladi.